Mana endi darsimizning yangi mavzusi ta'ziya odoblari. Ta'ziya odoblari. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ibn Mojadan keltirilgan hadisda aytadilar: "Ma min mu'minin yu'azzi akhahu bi musibatihi illa kasahu Allahu azza va jalla min khulalil karomati." Janazaga bormaydigan ukalar, ta'ziyaga bormaydigan ukalar, pato o'qib qo'yilay desa shart teskari qilib ketadigan ukalar. Ukalar deyman, chunki kattalar ziyorat qiladi, otasini yo'qotdi, odamlar kelgandan keyin ko'rdi odamlarning qadri qanchalik bo'ladi. Onasi o'lganda odamlar janazaga qatnashdi, ertasi kuni bir Qur'on o'qigani keldi. Alloh sabr bersin deb ko'nglini ko'targanda odamning qadri balatligini bilgandan keyin boradigan bo'lib qoladi kattalar. Men 30 ni pastdagilarga aytayapman. Rasululloh aytadilar: "Qaysi bir mu'min o'z birodarining musibatida unga ta'ziya bildirsa, Alloh mana shu ta'ziya bildirganga karomat libosini kiygizadi." Xolimizmi? Azizlik karomat libosini kiyishdi, ta'ziya bildirgani bor edi. Imom Termiziy va Bahaqidan keltirilgan hadis Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhudan: "Man azza musoban falahu mithla ajrihi." Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Kim musibat egasiga ta'ziya bildirsa, Alloh sabr bersin birodar, Allohning taqdiri deb ko'nglini ko'tarib ta'ziya bildirsa, bas unga ham uning ajrichalik ajr beriladi." Ya'ni musibat kelgan kishi Allohning taqdiri deb rozi bo'lsa, sabr qilsa qancha savob boradi? Unga ta'ziya bildirganlarga shuncha savob beriladi. 5 minut vaqtingiz, 2 og'iz so'zingiz. Ta'ziya birodarlar musibat yetgan xonadondagi har bitta odamga bildiriladi. Kattayu kichik bittama bitta. Faqatgina ulamolar, agar bir ayol eri o'lgan bo'lsa, bu ayol yosh bo'lsa, faqatgina shu ayolni o'zini mahramlari ta'ziya bildiradi deyishadi. Kattasi kishiga bitta ta'ziya bildiriladi. Yana muhim nuqta, ta'ziya bildirishlik birodarlar 3 kun. Ammo shu 3 kunning ichida safarda bo'lib qolgan bo'lsa, ta'ziya bildirmoqchi bo'lgan odam kelsa bo'laveradi 4-chi kun ham. Yoki eshitmay qolgan bo'lsa, bexabar qolib pislab turib 4-chi kunmi, 5-chi kun borib ta'ziya bildirsa bo'laveradi. Endi bu o'rinda ta'ziya 3 kun ekan deb turib, taqataq eshigini yopib qo'yganlarni ham eshitganmiz. Eshitmay qolganlar bo'ladi, bir haftadan keyin keladi. Unaqa qilmagin, eshigini bittasini ochib qo'y. Kelib ta'ziya bildirib ketaveradi demagan. Yo'q, faqat 3 kun tamom 3 kun. Men ikki tomonga hozir tanqid ko'zi bilan qarayapman birodarlar. 40 kun eshigini ochib olib stolda ishini ham tashab qo'yib o'tirganlar ham noto'g'ri qilyapti. 3 kunda taqataq bekitib qo'ygan ham noto'g'ri qilyapti. Kimdir o'rishim 40 kun o'tiradi hech narsa qilmasdan. Kimdir 3 kunda taqataq bekitib qo'yadi. Xudoga shukr bu problema yo'qib ketdi. Sekin-sekin mana yo'qib ketdi. Odamlarni birodarlar rioyasini qilishlik kerak bo'ladi. Shuning uchun sunnatga amal qilyapman deb, mana hadisga amal qilyapman deb qattiq turib, urug'in ichida ajralib qolayotgan, mahallaning ichida oq qarg'a bo'lib bo'linib qolayotgan odamlar siyratni yaxshi o'qinglar. Sunnatga, hadisga qanday amal qilish kerakligini siyrat fani sizga o'rgatadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odamlarni rioya qilgan. Makka fathida 21 yil bo'ldi payg'ambarimiz payg'ambar bo'lganiga, Makka musulmonlari qo'liga o'tdi. Ka'bani payg'ambarimiz 35 yoshlari paytida Quraysh boshqatdan qurgan edi buzib. Shunda chola qilib qurib qo'ygan edi, halol pul yetmasdan. Rasululloh Makkani qo'liga oldi. Makka payg'ambarimiz hukmida Rasululloh Oysha onamizga qarab aytdilarki: "Ey Oysha, agar sizni qavmingiz, ya'ni Quraysh islomga yangi kirgan bo'lmaganida va meni qilgan ishimni noto'g'ri tushunmaganida Ka'bani buzar edim. Bobom Ismoil qurgan asos ustiga qurar edim. Xatimni Ka'baga kirgizar edim, eshigini yerga tushirar edim, uni orqasidan yana bitta eshik ochib qo'ygan bo'lardim. Bobom Ismoil qurganidek qilib. Ammo Quraysh islomga yangi kirgan. Meni qilgan ishimni Muhammad Ka'bani ham o'zini kayfiyatiga qarab qurib oldi. Deyishmasin deb qoldirib qo'yapman" dedilar. Odamlarni rioyasi qilingan ekan. Nimani chora qoldirib qo'yaryapti? Bizni qiblamiz bo'lgan Ka'bani. Endi nimaga 4 kun eshigini ochib qo'ysa mumkin emas? Eshitmaganlar kirib, kiringlar deb ochib qo'yayotgani yo'q. Eshitmay qolganlar bo'lsa, safardagilar bo'lsa kirsin deyapti. Shuning uchun akalar o'rtasini ushlaylik. Aza 40 kun deb turib 40 kun ochib o'tirmaylar eshigini. Ishdan qolib, tijoratdan qolib, hayotdan to'xtab qolib. Bir yo'li 3 kunda taqataq ham bekitib qo'ymaylik. Birodarlar, mana shu sunnat bo'ladi. Shuning uchun bitta hadisni bilsangiz, siz bitta hadisingizni bilyapsiz. Yana bir 4 ta hadis bor shu mavzuda. O'qingda bitta xulosa chiqadi. Shoshilmaylik. Imom Shofiy aytar ekan, qal Imom Shofiy. Men der ekan,
Biroq bilan tortishayotgan bo'lsam, o'zimni haqligimga ishonaman. Men haqman shu masalada. Ammo uni ham haq bo'lishlik ehtimoli bor deb qo'yar ekan. Kim aytar ekan buni? Imom Shofiy. Men haqman der ekan, ammo ro'paramda turgan odam ham haq bo'lish ehtimoli bor der ekan. Bizda unaqa yo'q. Men haqman, butun dunyo boyaga ish qilayotgan odamchi hali ham haq deb biladi o'zini. To'g'ri qilganman shunda deydi. Ta'ziya odoblan o'qiyapmiz. Birinchidan ana shu musibat yetgan kishiga agar imkon bo'lsa ma'sur lafzlar bilan ta'ziya bildirish kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qizlaridan biri o'g'li vafot etishlik arafasida otasiga payg'ambarimizga odam yubordi. Chaqirib keling otamni deb. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga xabar olib kelishdi. Ana shu xabar olib kelgan kishiga qarab payg'ambarimiz aytdilarki, uni oldiga qaytib bor. Irji ilayha fa akhbirha anna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata. Borib ayting qizimga, bergan narsasi ham, olgan narsasi ham Allohniki. Alloh beruvdi, Alloh oluvdi. Har bir narsa uning huzurida belgilangan ajal muddat bilan bo'ladi. Buyuring unga sabr qilsin, savob umid qilsin. Shuning uchun ta'ziya bildirgan kelgan kishilar Allohning taqdiri, Alloh berdi, Alloh oldi. Allohni aytgan ishi bo'ladi deb turib, latif chiroyli so'zlar bilan unga ta'ziya bildirish kerak bo'ladi. Ikkinchidan, mayit chiqqan xonadonga ovqat tayyorlab berishlik. Boshiga musibat kelgan otasimidi, onasimidi, ayolimidi, erimidi o'lib turgan, musibat egasi bo'lib turgan xonadonni ovqat qilishlikka bu qo'li bormaydi. Hayoliga ovqat ham kelmaydi. Aksincha, ularga ovqat tayyorlab berishlik kerak birodarlar. Ular ovqatini yishmas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobasi, ulug' sahobalaridan Ja'far ibn Abi Talib vafot etganida payg'ambarimiz u amakivachchasini uyiga borib, ularga ta'ziya bildirib turib, qo'shnilarga aytadilarki, "Isna'u li ali Ja'far ta'aman." Ja'far oilasiga ovqat tayyorlab chiqaringlar. "Fa innahu qad atahum amrun yashghuluhum." Ularni mashg'ul qilib qo'yadigan bir ish kelib qoldi ular ustiga. Ya'ni musibat kelib, ovqat qilishlikdan ular mashg'ul bo'lib qolishdi dedi. Issiqlik chiqarib qo'yish degan, ha bu. Bidiyat bu. G'ishtir. Bu yerda ovqat qilish mumkin emas degan emas musibat chekkan kishilarga. Qozon qanatish mumkin emas degan emas. Unga ko'ngliga sig'maydi. Endi qo'shnilar chiqarib qo'yishni kerak bo'ladi ovqat. Chunki payg'ambarimiz buyuryapti qo'shnilariga. Sahobalar aytishadi Imom Ahmaddan, "Kunna na'uddu al-ijtima'a ila ahli mayyiti va soniyata ta'mi ba'da mautihi min niyahati." Mazmuni shuki, mayyit dafn qilingandan keyin ana shu mayitning ahlini ahlida, uyida jamlanishni va ularni ovqat tayyorlashligini man qilingan ishlardan deb bilar edik. Payg'ambarimiz harom qilgan edi. O'liyini uyiga borib musibat egasini, o'liyni ko'mib kelib turib borib o'tirib, uni uyda ovqatlanishlikdi. Payg'ambarimiz harom qilgan ekan birodar. To'g'ri, bizda shu qo'yib kelgandan keyin borib xato o'qib ketamiz, lekin shunaqa holatlar ham bo'lar ekan. Ovqat tayyorlab qaragan, bu narsani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam harom qilgan. Uchinchidan, sunnatga xilof bo'lgani uchun mayit egalari ovqat bor, yeb chiqib ketinglar desa ham bu ziyofatni rad qilishlik kerak. Nima qilaylik endi? Tayyorlab qo'yibdi-da. Chiqib ketsak rasa bo'ladi-da. Rasa bo'ladi-da. Sunnatga xilof birodar, bunday qilishingiz yaxshi emas. O'zi musibat chekib turibsizlar. Sizlarga bunday qilishingiz to'g'ri emas. 4-chidan, musibat egasiga hamdard bo'lish musibatida. Mayitni ko'tarib olib ketyapti, janozani ko'tarib olib ketyapti qabristonga. Telefonda gaplashib ketadi. Bozorini, guzarini. Yoki yonida turgan odamlar bemalol biznesini muhokama qilib ketaveradi. Olgan mashinasini, sotgan mashinasini. Bunaqa bo'lsa-chi, uyingda o'tir. Bunaqa bo'lsa uyingda o'tir. To'yda mayli edi. Ziyofatda mayli edi. Endi janozani ko'tarib ketayotganda ham telefoningni o'chira olmayapsanmi? Sen yaxshisi janozaga yetishmay qo'y, borib o'sha bozoringni qilaver. 5-chidan, ta'ziya bo'lgan musibat yetgan xonadonda ko'riladigan munkar ishlarni qaytarish. Ya'ni ayollarni dot voy solib yig'lashliklari, kiyimini yetishi, yuzini shilishi, sochlarini yulib dotib yig'lashligi bu shariatimizda man qilingan ish. Agar shunday narsani ko'rsa, shu xonadonning qarindoshlari uni to'xtatib qo'yishligi kerak bo'ladi. Mana shu ham ta'ziyaning odoblaridan bo'ladi. Qo'y endi, dardi og'irda, chidolmayapti-da. Yo'q, unaqa gap ketmaydi. Nima?
keladi mi qaytib shunaqa dotda yig'lab bersa. Agar una bo'lsa hamma yig'lardi qo'shilib unga. Shuning uchun tiyib qo'yish kerak erkak kishilar. Bir janozaga guvoh bo'lganmiz, domla gapiryapti, dot deb yig'layapti, chidab bo'lmaydigan darajada. Domlani ma'ruzasi ham eshitilmayapti. Janoza o'qiyapmiz, yig'layapti. Bilmadim qancha o'pka kerak, qancha havo kerak bunaqa yig'lash uchun. Ko'tarib olib chiqib ketayotganimizda mashinaga osib olib dot degan. Erkak bormi bu xonadonda degan keladi. Demak, 5-chi odobi shariatga xilof bo'lgan holatlar, munkarotlar bo'ladigan bo'lsa tiyib qo'yishlik kerak. Chunki birodarlar, kim haq so'zni so'zlaydigan bo'lsa, Alloh taolo uni sha'nini yuksaltiradi, azizligini ziyoda qiladi. Mana bitta hadis o'qib beraman, darsimizga nihoyasiga yetib qoldik. Ibn Mojadan Abu Said al-Xudriy roziyallohu anhu rivoyat qilgan. Mana shunaqa munkar ishni ko'rgan paytda qo'y deb ketib qolishlikka tegishli hadis. Hammamizga tegishli. Qo'y menga nima deysiz-u? La yahqironna ahadukum nafsahu. Rasululloh aytibdilar, sizlardan biringiz o'zini xor, haqir qilib qo'ymasin. O'zini yerga urmasin. Qola ya Rasululloh, va kayfa yuhaqqiru ahaduna nafsahu? Ya Rasululloh, biz o'zimizni qana qilib haqir, xor qilib qo'yamiz? Qola Nabiyil Karim, yaro anna alayhi maqolan, summa la yaqulu fihi. Aytishi kerak bo'lgan bir so'zni bilib turibdi. Hozir aytishim kerak shuni deyapti. Aytish kerak, biladi. Lekin aytmay qo'yaveradi. Nima deydi? Qo'y deydi. Qo'y nima qilaman yomon ko'rib? O'lib ketmaydimi? Bu musulmonga yarashmaydi. Shuna dotda yig'layaptimi? Borib to'xtatib qo'ying. Borib to'xtatib qo'ying. Haqiqatan shu urug'ni erkaklar uchun uyat. Shuncha erkak kirib janozaga kirib turgan paytda bitta dotda og'zi bilan yig'lab turishligi erkaklar uchun uyat bu. Shu urug'ning erkaklar uchun ishni noto'g'ri ekanligini ko'radi, shariatga xilof ekanligini biladi, indamay qo'yaveradi. Uyaladi. Xijolat bo'ladi. Menga nima? Bilgani qilsin. Qo'y, keyin meni yomon ko'rib qolmasin. Shu bilan inson o'zini haqir xor qilgan bo'ladi. Musibat egasiga aytish kerak, birodar, dasturxon so'maysiz. Siz so'mang, bunday qilishingiz to'g'ri emas. Endi kirib ketayotganiga kirmanglar, mumkin emas deb qo'yish kerak. Ayniqsa boquvchidan ajralib uyda erkakga ketib, tul xotin bolalari bilan qolayotgan bo'lsa, bu dasturxonga kirishlik harom bo'ladi, birodarlar. Buni ko'p aytganmiz. Otasi o'tgan bo'lsa, bolalari sarmoyador, boy badavlat odam bo'lsa, bu boshqa masala. Ammo eri o'lib turgan ayol 5 kun 10 kun o'tgandan keyin zo'rg'a eblab ihson qilsa kirish harom bo'ladi. Bu sag'irni haqqini yeyishlik bo'ladi. Endi chaqirdi-da. Shuning uchun o'sha haligi mahallaning aktivlari bo'ladi, 4 odam olib kiring deganda baholaylik o'sha xonadonda qanaqa? Shuning uchun sizlardan bittalar o'zini xor haqir qilmasin dedi Rasululloh. Qanday qilib xor qiladi? Aytish kerak bo'lgan so'zni biladi, aytish kerakligini biladi, ammo qo'y deb aytmay qo'yaveradi. Ma min rajulin yakunu fi qaumin yu'malu fihim bil ma'asi yaqdiruna ala an yughayyiru alayhi wa la yughayyiruna illa asabahum Allah minhu biqabin qabla an yamutu. Bir kishi bir qavmda orasida gunoh ma'siyatni qilyapti. Qavm ko'rib turibdi haligi bitta odamni va uni to'xtatib tiyib qo'yishlikka qodir. Ammo tiyib qo'yishmaydigan bo'lsa, mana shu kishilar o'lmaslaridan turib albatta bir jazoga yo'liqishadi. Bitta odamga ham tilimiz o'tmaydigan bo'lsa, albatta bu qilingan ma'siyatning gunohi jazosi siz bilan biz ham bo'ynimizga kelib tushligida, ham bo'ynimizga kelib tushligida.